Qoch, qoch, man Ronaldo, man Ronaldo. Ya, ya, ya. Shahriyor o'g'lim, Ha, dada. Ke palov pishdi, yeymiz. Ula, palov yeymiz. Boburjon, boring uyingga. Palov yeb bo'lsin, keyin o'ynaydi. Bo'pti, amaki. Chiqasanmi? Bo'pti, palov yevolaylik, keyin o'ynaymiz. Dada, Shahriyorlar uylarida osh qilyapti ekan, biz ham qilaylik. Bo'pti, osh qilamiz. Zig'irli bo'lsin. Ma'rifat, zig'irli qilib osh qil bitta. Man Robin Hood, Robin Hood. Ay! Shahriyor o'g'lim, Ha, dada. yur, "Один дома" kino beryapti, birga ko'ramiz. Hu, "Один дома" ko'ramiz. Boburjon, bosh uyingga bor, kino ko'rib bo'lsin, chiqadi. Dada, Shahriyorlar uylarida "Один дома" ko'ryapti, biz ham ko'raylik. Bizni televizor buzuqda, bolam. Nimamiz tuzuq bizniki? Hamma narsamiz buzuq. Keldi. Soni. Nechta? Shahriyor o'g'lim, Ha, dada. yur, televizor texnikalar olib keldim, birga ochamiz. Voy, zo'r-ku. Boburjon, sen uyingga borib, buning ishi bor, keyin chaqiramiz. Hu, maza o'ynaymiz. Bo'pti, Eshikni och. Dada, Ha, ha, yana nima qildi Shahriyorni dadasi? Texnikalar olib kelibdi, dada, biz ham olaylik. Ya, shu qochdi. Manga qarag'in, Xormat. Sen buncha texnikani qayerdan olding, ha? Ha, o'zingga bos. Ana uyda degan do'kon bor-ku. Ana shunda hamma narsa bozor narxida bo'lib qolibdi. Uni qachongacha olish kerak uni? 1-martdan 10-martgacha ulgurib qol. Bo'pti, man boray, hatto bitta televizor olay, o'g'ilchani og'zini yopay. To'rga to'rni qo'ysak, ustoz 8 bo'ladi dedi. 7 bo'ladi. Ha, o'l. Ha, o'l. Qo'shibay, yaxshimisan? Shahriyor o'g'lim, Ha, dada. yur, sana ukacha chaqaloq olib keldik. Yur uyga. Ya, ukacha olib keldingizmi? Dada, menga ham ukacha chaqaloq. Bo'pti, ayang bilan maslahatlashay, lekin 9 oy kutasan. Yo'q, срочно, egizak bo'lsa. Dada, maktabga ketyapman, pul bering обед ga. Ya qanaqa pul? Qanaqa pul? Nima qilasan pulni? Обед qilaman. A, ana bir burda qotgan non solginda, oqqan solgin, boraver. A, pul so'raysan mandan, bor qol. Kecha ham non yegandim man. Yeysan, biz ham non yeb katta bo'lganmiz, bor qol. Choy yo'q mana yerda. Onang qani? Otajon, yaxshi o'tiribsizmi? Otajon, imkoni bo'lsa, maktabga ozgina pul bera olasizmi? Nimaga, o'g'lim? Обед da ovqat yerdim. Ha, o'g'lim, sen xavotir olma. Sen maktabingga boraver, sumkangga bitta zo'r narsa solib qo'yganman. Обед da yeysan. Rahmat, dadajon. Ya qo'shni, xush kelibsiz. Choy yo'q uyda. Vechni shu ahvol sizni uyingizda bor-ku. Assalomu alaykum, akajon. Va alaykum assalom. Qani, bir yoshlarni bir bilimini sinab ko'raylik, qo'shni. Nima deysiz? Пожалуйста. O'g'iltoy, o'g'ilcham, erkatoyim. Sizga savol. Loy jangi qachon bo'lgandi? Loy jangi. Endi yomg'ir yog'adimi, dada? Yomg'ir yoqqanda loy bo'ladi. Loy bo'lganda loy jangi bo'lgan. Mayli, xo'p, o'g'lim. Tarix otasi kim? Nodir aka. Nimaga Nodir aka? Nodir aka qanday ota bo'ladi? Tarix o'qituvchisi Nodir aka-ku, dada. Ha, bo'pti, siz bering. O'g'lim, Labbay, dadajon. nol sonini kim yaratgan? Al Xorazmiy. Tarbiya. E, sen oson savol beryapsan-da. Qara, to'rtga to'rtni qo'shamiz. Yana qo'shamiz sakkizni. Undan keyin yettini ayirsak nechi bo'ladi? 9, amakijon. Tarbiya. Ko'rdingmi, ho'kiz? Bitta joydan o'qiyapsan, san nima bilmaysan? Dada, siz menga har kuni qotgan non bilan parvarda berib yuboryapsiz. Qorin och bo'lgandan keyin kallaga nima kiradi, dada? Ha, bunikiga qanday kiryapti? Bu nima yeyapti? Amakijon, menga dadam har kuni ertalab chempion sendvichlardan berib yuboradi. Dada, man, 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 man. Ha, o'g'iltoy, nima, nima, man? Siyib. Bu faqat shu ishni zo'r qiladi, boshqasini qila olmaydi. Ko'ryapman, hech narsa yo'q. Nima qilyapsan, ey? Nima qilyapsan? Nima, hozirgina yig'ishtiruvdim-ku, nima бардак qilyapsan? Kimsan? O'g'ri biza, assalomu alaykum. O'g'ri? Ey Xudo. Tinchlikmi? Meni uyimga o'g'ri tushdimi? Men kinolarda ko'rardim, "Миссия неповторима". Ana, "Агент 007"larda ko'rardim o'g'rilarni. Meni uyimga o'g'ri Qanday baxt! E, давай, buni yuvish kerak. Man choy qo'yaman, sen borganda mototsiklingda u bu narsa olib kel magazindan. E, mototsiklini qayerdan bilasiz buni? Kaska kelgan-ku. Kaskada eshak haydab kelmaydi-ku, mototsiklda keladi ekan. Bor, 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 cho'p. Qanday tushdinglar? Tepadan, tomdan tushdi. Tomdan Aka. tushdinglarmi? Ha. Voy, молодец. Удобный ekan tushdi. Dadang yaxshimi? Rahmat. Ha, молодец. Yangangni ham topish oldingidek emas. Qayerda ishlaydilar? Rossiyada qurilishda. Mana olib keldim. Yana keldi, keldi, молодец. O'g'rimisan, o'g'ri ekansan-da. Sifati Dubay vaflisidan olib kelibdi-da. Shuni yaxshi ko'rasan sen. Har Bu doim. Trendga chiqdi, sifat pechenlari, hamma narsasi trendga chiqdi. Zo'r lekin. Bir kelibsizlar, kelibsizlar. Har doim maniki o'g'irlikka kelmaysizlar. Bitta esdalikka rasmga tushaylik. Operator uka, bitta olib. Yo'q, yo'q, men tushdim. Aytishga o'zimni postimga qo'yaman, ey, jimta. Ha, kulib tash. Rahmat. Yana bir qarindoshlar gruppasiga bitta gapirib beringlar. E, men gapirolmayman, bu gapirsin. Gapir, gapir. Ismingiz kim? Murod Ali. Assalomu alaykum, Murodali akani qarindoshlari, biz Murodali akani uyiga o'g'irlikka tushdik. Uylari juda ham zo'r. Qarindoshlar, hammani ham uyga o'g'ri tushmaydi, bilasizlar. Endi bizga omad kelib qoldi, tushibdi-da. Kuyib o'llaring. Ukalarim, har doim eshigim ochiq. Bemalol o'g'irlikka kelavering. Ochiq ekan, ko'rdik. Ani, boyagi videoni Instagramga story qo'ysam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, ha. Profillar nima? Mehrdari o'g'rilar. Eldor. O'g'lim, nima olib kelding, bola? Keliningizga напитка olib kelgandim. Manga ham olmabsan-da. Sizga gazli suv mumkin emas-ku. Baribir ovqatni gazda pishiryapmiz, yeyapman-ku, bolam. Bo'pti, hozir olib kelaman. Olib kel, bolam. Olib kel. Men shundan so'raganmidim. Ha, shundan kerak. O'g'lim, Ho, dada. nima olib kelding, bolam? Keliningizni sochini bo'yashga краска olib keluvdim. Manga ham olmabsan-da, bolam. Sizga nima kerak краска, dada? Sochimni oqini bo'yarmidi? Ha, mayli. Hozir olib kelaman, dadajon. Olib kel, bolam. Olib kel. Mana shundan so'raganmidim. Ha, shundan kerak edi. O'g'lim, Ho, dada. nima olib kelding, bolam? A, keliningizga sifat shirinligidan olib keluvdim. Manga ham olmabsan-da, bolam. A, sizga ham oldim sifat vaflisidan. Yo, manga bunisini ber. A, keliningizga oladi. A, mayli, ber, ber. A, yo'q, yo'q, me, me, me. Men san shuni yuv, dadamga beray. Men, dada. Bunisini ber, manga. Ha, bo'ldimi? O'g'lim, Ho, dada. yana nima olib kelding, bola? A, Navarangizga pampers olgandim. Manga ham olmabsan-da, bola. Bu manga размер bo'ladimi, buni yo'qmi? O'ta san mana shunday futbolchi o'yna, Flik. Mana akangni qara, bankda ishlaydi, o'ziga yarasha obro' e'tibori bor. Mana bu akangni qara, hokimiyatda ishlaydi. Man buni deb mahallada gerdayib yuraman. San uchun nima deb yuraman? Ayt, mol. Manda ham biron kun bo'lib qolar, dada. E, senda hech narsa bo'lmaydi, xafa bo'lma, o'g'lim, hech narsa bo'lmaydi. Dada, yigitni o'zi bilan o'ynashsangiz ham omadi bilan o'ynashmang hech qachon. E, sanga omad ham kelmaydi, ishon. Qarab turing hali. Dadamga qo'pollashmasa. E, bo'ldi qil. Chapdan kiryapman, chapdan. Ha, biron kun bir kirib ketasan, ko'rasan qayerdan kirishingni. Yaxshi kanaldan qolmadi. Dadajon, men sizga yigitni omadi bilan o'ynashmang deganmidim? Degandim. Mana man Jesco ichimliklarini ichib, omad shou o'yini ishtirokchisiga aylandim. Ishtirokchiga aylanganim uchun menda hozir bitta Damas naq turibdi. Ana endi eng qizig'i, mana bu barabanni bitta aylantirsam 36 ta Damas yutishi mumkin. Прикинь, dada, 36 ta. Agar men yutolmasam, mendan keyingi ishtirokchi 46 ta Damas yutishi mumkin. Agar 46 ta Damas yutilsa, keyingi o'yindan yana 10 tadan Damas o'ynaladi. Tasavvur qilyapsizmi? Endi menga omad. Omad kelibdi-da bolamga. Bor yo'qol, sariq. Sen mani bolam emassan, u shu rangi ham menga o'xshamaydi-da. Bor yo'qol, sendan hech ro'shnolik ko'rmadim. Tur yo'qol. Sen ham tur. Noming ulug', surpang quruq, bankda ishlaysan-da, mandan kreditka deb qarz olasan. Bor yo'qol. Dada, bor yo'qol, sendan ro'shnolik ko'rmadim, bolam. Yo'qol. Zokirjon bolam, juda omadli bolasan. Sen tug'ilganingdan omading bor edi, bolajonim. Yo, men senga qattiq gapirganim senga motivatsiya bo'lsin dedim, bolajonim. Kel, ovqat qilib qo'yaman. Tezroq kel, damaslarni hammasini olib kel, bolajonim. Nima ko'zing go'llayapti? Просто hisob kitob qilyapmiz-da, necha kunda tugatamiz deb. Necha kunda yeymiz demayapsanmi, ish qilib, o'g'irlik qilmaysanmi? Aka, bu nima deganingiz? Men unaqa o'g'ri emasman. Siz prorabni chotkisiga tushdingiz. Ishingizni ham chotki qilib topshiramiz. Prorabni chotkisiga ishondim lekin qara ko'zingga qarab ishla, xo'p? To'xta Rashid. Sen ustani yolg'on so'zlarga ishonib ketaverasanmi? Sen kimsan? Men ishonchman. Ha, ishonch. Qandaysan? Tinchlikmi? Nima gap? Tinchlik emas, Rashid. Sen hozir mana shu prorabga ishonib pul beryapsan. Balki u o'g'ridir. Qayerdan bilasan? Ustoz kabelni chetdan tortib keldim, chotki bo'ldi. Молодец. Tung tung. Aka, nima qilyapsiz bu yoqda? Siz ketgandingiz-ku. Man ketmayman. Chunki sanlarga ishonmayman. Man mana shu yerda o'tirib, sanlarni kuzatib o'tiraman. Sanlar ishni qilaver. Aka, siz bemalol ishingizni qilavering, biz o'zimiz ishlaymiz. Ertaga aytma menga. Man ko'p ustalarni eshitganman ukajonim. Давай ishni qil. Ha, nima turibsan? Ishni qil. Qo'ling ishga bormayaptimi? Давай ishni qil, man kuzatib turaman. Ha. Bugun ro'zg'orga нормальный pul chiqadi. Ne ana? Jinoyatchi ushaldi. Kim bilan gaplashyapsiz? Xotinim bilan. Xotiningiz nimani puli chiqyapti? Mahalladan bolalarim pul chiqyapti, ha? Ha, yo'q, qani bir gaplashib ko'raylikchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xotining. Ko'zingga qarab, prorab, ko'zim senda bo'ladi, tushundingmi, polvon? Ishni qil. Ha, prorab! Ko'nglim sezgandi. O'g'risan. Mani pulimni o'g'irlab shu Damas sotib oldingmi? Ey, og'zingga qarab gapiray. Jonimga tegib ketding-ku. Men san bergan pulni bir so'mga ham xiyonat qilganim yo'q. O'sha pulingga uyingdagi elektrik barcha jihozlarni CNC do'konidan oldim. Tushundingmi? Ular har bitta xaridim uchun menga ball berishdi. Balim 5000 ballga yetgandan keyin Damas yetib oldim. Undan tashqari 5000 ballga yetmagan balling uchun ham sovg'alar berishadi. Nima sovg'a berdi? Kir mashina, холодильник, barcha бытовой texnikalar. Har bitta mahsulotga 10 yil garantiya beradi. Tushunyapsanmi? Og'zingga qarab gapir. E, to'xtada. Sensi do'konda mani pulimga mahsulot sotib olib, mani pulimga ball yig'ib oldingmi? Nima demoqchisan? Damas maniki bo'ladi-da shunda. Ey, mana shu Damasni bersam qutulamanmisan-da? Ha, конечно. Ba, mana shu kalit. Mana buni ham ol, o'zing prorablik qilib, o'zing ustachilik qil. Qayta prorablik qil. Prorab, xafa bo'lma manda. O'chir, ol, o'ldirib qo'yaman. Xafa bo'lma, men haqiqatda aytdim, prorab. Aka, mallarka qilish kerak ekan, a? Bo'ldi, bizga ishonavering, chotki qilib beramiz. Ko'ramiz polvon, chotki qilaman deganlarni ko'rdik. To'xta Rashid. Sen mana shu ustachalarga ishonyapsan? Qara, seni aldab kiydirib ketishi mumkin, Rashidjon. Bor yo'qol ishonch, bor yo'qol ishonch. Mani boshqa ishim yo'qmi? Bularga qarab turishdan boshqa ishim yo'qmi? Qo'y sizlar ishlasin.